Крыса lar nimadan boshladi? Birinchi крыса miz yerda eng chekka joyga tushib oldi mana. Qolganlarni bir ko'rish kerak. Atrofda hech kim yo'q. Ha, it yo'q. Buni atrofida odam tikil it yo'q. Likda o'zi hech kim yo'qday joyga tushib oldi-da o'zi. Ha, mayli. Yana kimlar bor? Keyingilarga o'tamiz. Bizga jarayon qiziq deydi-yu. Keyingilar kim? Top Johnny. Top Johnnyni ko'ramiz. Bularni qara. Mana birinchi otishma boshlandi. Johnny yigit. Rolex ham yedi. Timur legenda bilan ikkalasi qolyapti. Bular qaynonasini uyiga kelganda to'rttalasi bitta joyga tushyaptimi? Legenda Timur bir-biriga hayotda yaqinlashmaydi bular. Timur yaqinlashyapti, lekin legenda крыса ni yo'q bo'lgan. Hop. Imkon darajasida qochamiz. Ushlab olsa lekin enangni ko'rsatadi. Ana, yana kim bor o'zida? O Top Don. Tualetlar qiroli. Tualetga yashnamiz, aha. Hech kim yo'q mana. Qo'raga kirgan qo'yday kirib oldi, ana hech chiqmaydi, tamom. Zona qisib kelmasa chiqmaydi endi. O, yana bitta ko'rshapalagimiz kirishada. Yo'q, bu yerda 3 kishi. 3 kishi, qotil, panda. U ko'rshapalaknikini ko'rmay qoldim. Ko'rshapalagimiz kim edi? Borzek. Nega bular bir-birini qanday shak eshitmayaptim, otmayapti ham bir-biriga. Imkon darajasida крыса ni yoqib olgan. O, ketdi. Qotil yopilib ketdi polo tarafdan. Panda qotil. O, otishma boshlandi. Davay, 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 davay. Borzi tushib kelyapti, o'rtaga siqilmoqchi, tumshug'ini tiqmoqchi. Qani, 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 qani. Boshlandi, boshlandi. Panda yopilib ketdi qotil tarafdan. Qotilda bitta kill, Timurda ikkita kill. Borzi xo'shlayapti, kirib kelish kerak. Hozir qotil joni kamaygan vaqti. Tepadan Timur kirsalikni boshladi yana. Общий 4 ta odam shu yerda ekan. Xo'p. Yo'q, bular o'zini yo'q, ko'zini yumib olgan. Yer taglariga ham qaraydi, может, yer taglariga ham bular kirib olgan bo'lishi mumkin. Borzi. Boshiga qoraqalpoqlarning shapkasini kiyib olib, bir qotil Borzi yaqin Timur qayerga uxladi? Ha, kirisal qilyapti. Burchakka o'tib olgan har doimgidek. Vuy, Polo. Birdaniga aytaman, bu Midsda legenda Timurni uxlatdi. O, 416 bor. Ol, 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 ol. A, bu yerda bor ekan. O, ko'taradigan olyapti kirisa. Bu qayerda? O'rtaga yaqinlashgandir hech bo'lmasa. Yo'q. Ha, крыса lar bir kun jam bo'ldi Livikka. Xo'p, qotil. Kim? Borzi 3 ta 7. Wolfo. Mana bu legenda, крыса legenda bu. Ha, o'zini soyasidan ham qo'rqyapti. Hech kim yo'q. Har ehtimolga qarshi soyasiga ham bitta otib ko'radigan bola, короче. Xo'p, boshqa joyga o'tamiz. Buni kuzatish qiziq emas. Bu eng крыса odam bu. Hop. Yana kimlar bor bizda? Tiriklardan, живой lardan. Qotil, Borzi. Bu qayt bu? Ha, poker orqa tarafi ekan. Imkon darajasida krisani o'xshayapti. Imkon darajasida. Ishqilib zona kelib ko'tidan tepmaguncha turish yo'q, ha. Qachon kelib zona ko'tidan turaydi, orqasidan keyin qochadi bular. Top shoh. Bundan ham chekka joyda topolmabdimikan, ey bular? Hech kim yo'q joy topish kerak taqdir. Bu nima qilyapti? Yashikka turaman, yashikka. Qadalib qoladi ekan u legenda. Shu o'zi o'lganga solib yotadi aposinga o'xshab. Yer tagiga kirib olgan bo'lishi mumkin-da ular. Har narsani kutsa bo'lar. O'tlar orasiga ham qarab chiqish kerak. Ahmoq, ochiqda yugurib yuribdi. Xo'sh, следующий. Mana. Ashta ahmoqgarchilik boshlanadi hozir. Qotil borzi. Ikkita borzi bor ekan. Bitta nechta borzi kirib qoldi o'zi. Borzilar ko'payib ketyapti. Hop. Iltimos, video ketayotgan payt nolimanglar. Kimdir SMS yozyapti. Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Qolganlarni ham kuzatib turish kerak. Kuzatishdan qiziq ham yo'q. Aytdim-ku, legenda, krisa legenda. Mana shu boya kirgan uyi. Voy, bir kuzatib ketgan vaqtingiz mana shu kirgandi, soyasidan qo'rqib, hali ham chetda turibdi, qimirlamasdi. Mana da eski, astag'firullah, yerga tirab yotishi yari. Ya mayli. O'yinchilar joylashishi yari. So'nadan tashqarida yurganlar bor-da hali. Bizda atigi 5 ta odam yopilib ketdi, hali qolganlar hayotda, yer tagida, tuproqlar orasida, uy tomlarida yashayapti. Hop. Nahotki eshitdi ham otishma bo'lmaydimi? Ko'rmaymizmi, shu yerda 3 kishi bir joyda turibdi. Shu bir-birini ko'zini yumib o'tib ketib qoladi-da bular aylanib. Bir-birini ko'rmaganday o'tib ketadi hozir. Ot o'ldir, ur haromini, ur boshiga butilka bilan ur. Va nihoyat zona qisyapti. Boboyni ko'rish kerak, boboy. To'p boboy zonadan ancha uzoqda qolib ketdi. Ana Yoppana parasati. Majbur yuguryapti. Bo'lmasa yugurmasdi. Beshim yuguraverardi o'sha chekkalarda. Har ehtimolga qarshi, har ehtimolga qarshi. Moshindan baloniga ham qaranglar. Moshin tagiga kirib olgan bo'lishi mumkin. Bitta sirni aytaman, bunga aytishim kerak bo'ldi. Hech kimga aytmadim. Hech kimga aytmanglar. Arujan orqangga olsang tez yugurasan. Bu sir hech kim bilmasdi, senga aytdim bitta. Arujan orqangga ol. Ya bizni tualetlar quroli endi kreshalar quroli bo'libdi. Kirib olgan joyiga qarab bu kreshani. Ya pana parasati. Bu nima bu? Yotib olgan joyiga qarab buni. Krishada bittasi legenda tosh taqasi yotyapti. Ochiq yotib olgan. Ahmoqni katta kichigi bo'lmaydi. Ha, mayli. Mana shu yerda uxlaydi-da, qaysidir hozir. Mana. Ahmoqni qara. Как будто ko'zing yum, ko'zing yum, ko'zing yum, sen hech kim ko'rmaydi seni. Ko'zing yum u. Turdi. Yuguryapti. Polodan ko'ramiz. Otdi, yedirdi. Qani? Biz bitta hozir tualetlar qurol qo'shilish kerak bu yerga. Uni ochiq turibdi. Lekin negadir u qo'shilgisi kelmayapti. Yo'q, ochilmaydi, ko'rdi. Tualetlar qurolimizdan. O! Aytdimki, tualetlar quroli qo'shilishi kerak hozir deb. Qani? Ha, oldi. Endi tualetlar qurolimiz krishalar quroli bo'pti u. Ko'rsapalakka o'xshab tomga yotib olgan. Ya, endi joyingga kirib yotgan ma'qul bo'ldi u. U xavfli ishni qilma, opasini ishni qilma, joyingga kirib yot. Biz boshqa joyga ketamiz, endi kuzatishga bitta bo'lmaydi. Katta ehtimol bilan bular chiqmaydi endi. Bizda 3, 3, 6, 7, 8 ta odam qolibdi. 8 ta odam. Ha, bu hali ham shu burchakka kirib yerga tirab yotibdi-da. Ha, borzi ko'rdi. O, ikkalasi sezdi. Ikkita borzilar. O, granata uchirishlar boshlandi уже. Qani, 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 qani. Nimadir ko'ramizmi? Va alaykum assalom. Va tepadan esini yo'l. Qani, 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 qani. Yo'q. Yo'q, yemay qoldi, yemay qoldi. Lekin toshni tushuvdi. Qani, qani. Ko'raylik, ko'raylik bitta. Kimdir bo'libki, ur boshiga tapa bilan ur, sol boshiga o'ldir, haramini o'ldir deydi-ku. Davay, bosinglar, bosinglar. Qani. O, burchaklarga taraymiz, spawn zo'r ekan, yotsa bo'lar ekan. Voy, bilaman anu tara. Bu hali shu zona bilan birga yuribdi-da, bir 48 ta aptechka olgan bo'lsa kerak, menimcha shu. Zonadan tashqarida yuribdi. Uy, hozir kutib oladi. Katta ehtimol bilan Wolfga yo Borziga tushadi mana shu bola bechora, bola paqir, bola satil. Wolfni bitta ko'raylik-da qayta. Katta ehtimol bilan kutib yozibdimi? Zonaga qochyaptimi? Xo'sh. Borzining Wolfini ko'ramiz. Wolfini o'zidan ko'raylik. O. Ya, bu ham tentak, bu ham qochyapti. Uning xayoliga ham kelgan orqasi. Yo, buni qara. Kutini zonadan tashqariga, kallasini zonadan ichkariga tiqyapti. Qani. Hozircha hech kim o'lmadi. Hammasi sichqonga o'xshab yerga yotib yashamoqda. Lekin shu yerda hozir bitta otishma ko'rishimiz kerak-da, katta ehtimol bilan. Qanday shuncha zona qisib kelyapti, bular bir-biriga e'tibor bermay, kar bitta hamma ko'r va kar. Tepada Borzi, chapda Wolfu, boboy o'rtada qolgan. Yuqorida ya ikkinchi Borzi bor. U hamma joy Borzi bosib ketibdi. Oxirgi kim boradi? Jarayonga uncha qiziq emas, jarayonga qo'yganimiz bor, ikki pafir qilib. Nu oxiri qiziq. Qani ko'ramiz. Zona kelyapti bolalar. Ko'tingizni yig'inglar. Biz boshqacha bo'lish kerak edi, men qo'shdim o'zimdan. O, Borzi Wolfu kutib olmoqchi. O'zichalik ko'rdi. Oh, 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 orqasidan yedi, orqasidan. Ana. Wolfu krisal qilishni boshladi. Bu Krisi nomer 1 aytdim-ku men. Bu oz Borzi tushib qoladi, oz ko'rinmagan holda, sezilmagan holda. Chunki orqasini qilib turibdi boboyga. Maqtagan qizing teshik chiqadi degani shu bo'lsa kerak. Uchdi, granatada uchdi uchganda ham. Qani, qani? Bu yo'q, uchmadi. Otvor, otvor, yo bu aptechka uradi. Ha, shu maqtagan qizing uyda tug'adi degani shu bo'lsa kerak. Yerga tirab yotishiga qarab. Kimdir u shoh? Chapida Borzi bor. Endi Borzilar har xil bor ekan. Borzi 3 ta 7 ta, Borzi orasi ochiq, Borzi orasi yopiq. Endi Borzini ketaveryapman mazini. Vo! Bitta Borzi ikkinchi Borzini yopib qo'ydi, qilibni ko'taradigani bor ekan. Ne perejivay deydi-ku. Voy, ko'tarib oldi o'zini. Vo, biz tualetlar qiroli keldi. Mashinada, o, mana shu normal jangcha bo'ladi hozir. Qani, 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 talpa jang ko'ramizmi? 4 kishi. Don kutib olyapti pozitsiyada. Bitta eng og'ir vaziyat. Shoxda, menimcha, zona orqasidan ko'tidan tirab keladi. Zona asbobini shoxda orqasidan kelib tiraydi. U chiqishga majbur bo'ladi. Don tualetlar qiroli katta ehtimol bilan yotib olib kutadi bu yerda. O, ko'rding, yotganlarni ko'rdinglar? Bilaman-da men. Ikkita Borzi bir-birini yopib qo'yish ehtimoli katta hozir. O, Uchta bo'risi bitta joyga bo'lib qopti. Oh, bittasini yedirdi. Shoh otib qo'ydi. Shohni bizda tualetlar quroli yopdi. Bizda 6 kishi qoldi. Bittara degani bor, 5 kishi hozir yopib yuborishi mumkin. Может ketar ular. Yo'q. Kelinchoq qo'yishdi. Borzini yopib yubordi. O 8 polovni yuqorida. Shoh o'zini o'zi ko'taryapti. Don ulguradimi yopishga? Ulgurmadi. Aptichga yaqinroq tur. Ha, shunday. Aptichga urib olish kerak. Urdi. Wolfu chapda, Borz orqasida. Hozir ko'tadan o'q tiqishadi hozir shohni. Agar orqasiga ehtiyot bo'lmasa. Katta xolang uyga mehmondorchilikka kelmagansan, hadi bir chug'urmachi boshqalarni ko'raylik. Ну, aptechka tushishim kelganmi dunyoga bu? Xo'p. Borzimiz orqasida. Wolfu poloni yopib yubordi. Bizda 4 kishi qoldi. Shoh ketdi. Borzi yopdi. 3 kishi qolyapti. Wolfu, Don, Borzi. Xo'p. Qani. Kim, nima, qachon, qanday? Kirsa nomer 1, number 1 bu kirsa. Ha, undan ham battar kirsa-da lekin. Ibi otolmadi. Kulib turib otolmadi, ya. Tualetlar quroli unvonni almashtiramizmi deymi? O, pastga tushdi. Yo'q, otish niyati yo'q ular bir-birini. Nima qilyapti bu? Yerga tirab o'ngga chapga massaj qilib kattalashtiryaptimi deyman. Yerga tiraydi o'ngga chapga, yerga tiraydi o'ngga chapga ishqalanadi. Kattalashtiryapti. Yo'q, biz buni ko'raylikchi. Katta ehtimol bilan ikkalasi bir-birini yopib qo'yadi. Qaysidir o'lib ketadi shu yerda. Bizda uchtalik eng kuchli krisalar jamlandi. Don, Wolfu, Borzi ko'ramiz. Hali ham yerga tiryapti. Taxtdan teshib qo'yapti. Mana shu hozir yerga tiraverib borib. Shohim bilan suqilib qolsang toshga. Ha, yerda kimdir tandirxona o'tin yoqyapti, tutadi. Hop, mayli. Davay. Hali ham tosh bor shularni baxtiga. Qani? Birinchi. To'rtlik. Don yopilib ketdi. 2 kishi qoldi. Wolfu, Borzi. O, ich. Ha, mehmondorchilik kelgansan, davay. Sal o'ngrog'ingga qarasang, hozir ko'tingga o'q tiqib qo'yadilar. Ha? O'ngroqda. Ya, u ko'rmayapti-yu, men ko'rib turibman, aytarin. Xo'p, mayli. Borzidan ko'raylik, u qanday ko'ryapti jarayonni. Tentak, ertamas. Kallangga uray. Borzidan ko'ramiz. Ha, u teng qilmasa duch qilmaydi. Ikkalasi ham o'rtaga, tepaga qarab turibdi. O'sha teng keladi, kutyapti, ko'ramiz hozir. Davay. Qani. Borzi sezmadi, hali Wolfu ko'rdi lekin. Nega otmayapti? U granat otmoqchi. Qo'lini ko'taryapti, granat otmoqchi. Qani? Tegadimi? Joning, tegdi. Jobana parasati. Krisa birinchi o'rinni olib qo'ydi. 3 ta qurbon bilan Wolfu birinchi o'rinni olyapti. Borzi 2 ta bilan ikkinchi o'rin. Top Don tualetlar quroli 3-o'rinni olyapti. Xullas, hammaga rahmat. Obuna bo'lamiz, like bosamiz. Bunaqa videolar hali oldinda. Bitta skrinshot qilib qo'ydim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.